Assalomu alaykum qadrdonlar, yaxshimisizlar? Mana xudo xolisa bugun maza qilib tuya jonivor damni oldi. Mana mendan qancha baland tuya, katta. To'g'rimi polvon? Aytib qo'y. Mana biz shu tuya bilan xudo xolisa Andijon shahridan Saudiya Arabistoniga ketyapmiz mana. Mana shu tuya bilan inshaalloh xudo xolisa jonivor. Xo'p, kichkina tuya emas, juda ham katta, 500 kilo yuk qildi inshaalloh. Kecha taroziga qo'yib torttirib ko'rdim, 500 kilo yuk qildi. Xudo xolasa bu tuyamizni Andijon viloyatidan Saudiya Arabistoniga olib borib butun musulmonlar nomiga so'yamiz. Alloh uchun u edi. Xudo xolasa tuya kichkina tuya emas, mana katta tuya. Mana yoniga ham turib beraman sizlarga. Telefonda kichkina ko'rinishi mumkin. O'ta ham katta bahaybat tuya inshaalloh xudo xolasa. Mana eti ham вообще klassni, unaqa kichkina tuya emas. Mana vesi ham, eti ham hamma yo'g'i joyida. Xudo xolasa eng kamida 350 kilo toza go'sht qiladi. Eng kamida xudo xolasa, Alloh nasib qilsa. Saudiya Arabistoniga borganda Abu Usmon ukamiz bilan ko'rishamiz. Xudo xolasa Saudiya Arabistonidan menga Abu Usmon ukamiz arab kiyimlarini menga hadya qilib O'zbekistonga jo'natorar ekan. Yaqinda gaplashdik. Nodirbek ukamiz ham u yoqqa ketyapti. U yerda xudo xolasa inshaalloh ko'rishadilar. Abu Usmon Nedik, xudo xolasa Azizbek ukamiz onalari bilan borgan u yerga. Bobur Ergashev bloger, hammamiz ko'rishamiz xudo xolasa inshaalloh. Duo qilib turasizlar, oz qolyapti. 1,5 kilometr o'tib ketdi. Xudo xolasa 3,5 kilometr qoldi. Abu Usmonda ishlariga Alloh baraka bersin. Azizbek ukamiz ham onasini umrlari uzoq bo'lsin. Ukamiz ham Alloh ishlariga barakot bersin. Uylanmagan bo'lsa, esli, xushli, aqlli qizlarga uylansin xudo xolasa. Xudo xolasa biz ham ertaman sahar bomdoddan keyin inshaalloh yo'lga chiqamiz. Nodirbek ukamiz ham sog' salomat Saudiyaga yetib olsin inshaalloh, oz qolyapti ekan. Nedik deyapti, lekin hammani o'zining ismi bilan chaqirgan menimcha ma'qul. O'zi ham umraga kelib, umrani ato qilib bo'lgandan keyin, hoji bola bo'lgandan keyin Nedik demanglar deydi, hali ko'rasizlar, laqab bo'ladi u Nedik. Nodir hoji deb hali hammamiz chaqiramiz xudo xolasa inshaalloh. Hammaga rahmat. Intizorlik bilan xudo xolasa Abu Usmondan keladigan kiyimlarni kutib qolamiz. Inshaalloh. Rahmat hammanglardan, Alloh rozi bo'lsin.